Rasulullohni taniysizmi? U zotning sifatlarini o'rganmoqchimisiz? Unda Rasulullohning shaklu shamoillari, Qur'oniy go'zal xulqlari, ibratli hayot yo'llarini Shamoili Muhammadiya turkum darslarimiz orqali kuzatib boring. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillahi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmain. Demak, bizni bugungi darsimiz Shamoil Muhammadiyadan 15-bob, 15-dars. Bu bobda biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning savutlari sifati haqida gap boradi bu yerda. Va bisnad muttasil ila imamina Abu Isa Muhammad ibn Ahmad Tirmizi rahimahullohu ta'ala yaqulu fi kitab Shamoil Muhammadiy va al-Khasal al-Mustafiyya bab ma ja fi sifati dir'i Rasulillahi sollallohu alayhi vasallam. Qala va haddasana Abu Sa'id ibn Abdullah ibn Sa'id al-Ashaj قال حدثنا يونس بن بكير أن محمد بن إسحاق أن يحيى بن عباد بن عبد الله بن الزبير أن أبيه عن جده عبد الله بن الزبير عن الزبير بن عوام قال كان على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد درعان فنهض إلى الصخرة فلم يستطع فأقعد طلحة تحته وصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أوجب طلحة Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda savut kiyishliklari qanaqa bo'lgan, savutlari haqida bu yerda so'z yuritiladi. Demak, savut bu inson jangga kirgan vaqtida ustidan kiyiladigan, himoyalanish uchun kiyiladigan kiyim, jangchilarning kiyimi. U halqa-halqa bo'lingan, ya'ni bir-biriga nima qilib to'qilgan, halqa simon qilib qalin po'lat simlardan to'qilingan bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam demak jangga kirgan vaqtida mana shu savutlarni kiygan. Bu nimadan dalolat qiladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavakkul sabablarini ushlashligi bilan birgalikda savutni ham kiyib, demak bu yog'i Allohga tavakkul qilgan. Tavakkul qilishlik hech bir sababni ushlamasdan Allohga tavakkal deb turib, shuni o'zini jangga kirib ketishligi, o'zini bir narsaga bilmagan narsasiga kirishib ketishligi bu tavakkul emas, buni ulamolarimiz ahmoqlik deyiladi. Oldin mana shunga kerakli bo'lgan sabablarni ushlab qo'yib, keyin bu yog'ini Alloh taolam menga mana shu narsa muvaffaq qilish yoki qilmasligini, uni Alloh taolam buni shunga muvaffaq qilish qilmaganligini bilmaydi inson. Bu yog'ini Alloh taolam menga muvaffaq qilgan bo'lsa bo'ladi, shuni menga muvaffaq qilgan narsa bo'ladi, qilmagan narsa bo'lmaydi deb turib, bu yog'ini Allohga tavakkul qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijrat qilish vaqtlarida ham hattoki sabablarni ushlab qo'yib, keyin hijrat qilganlar, tavakkul qilmagan. Umar roziyallohu hijrat qilishlikda bir kun oldin onasi farzandini yo'qotishni xohlasa, kim o'lmoqchi bo'lsa, o'limni istayotgan bo'lsa, kesin men ertaga hijrat qilaman deb hammaga Makka ahliga bildirib, keyin hijrat qilib ketdilar. Bu kishining jasorati va bu kishining Allohga bo'lgan ishonchiga dalolat. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ishonchi Umar roziyallohudan ham buyuk edi. Allohga bo'lgan ishonchi, Alloh taolo kishini himoya qilishligiga aniq ishonchlari bo'lishligiga qaramasdan, hattoki bu haqida Alloh taolo sizni himoya qiladi, o'z himoyasi oldi degan va'dasiga qaramasdan ham shu tavakkulni ushlashligi, bu biz ummatga tavakkul qanaqa bo'lishligini, haqiqiy tavakkulni kayfiyatimizga o'rgatishlik uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldin tuya, Abu Bakr roziyallohu tuya tayyorlab qo'ygan edi, o'shani oldilar va o'zlar yo'l boshchilarini qilib oldilar va yana bir yo'llarni teskari tomondan boshlab olib aylanib ketib, demak har bitta sababini olib o'zlariga juda puxta bir rejalar bilan hijrat qildilar. Jangga kirishlikda ham xuddi shunaqa rejalar bilan maslahatlashib, sahobiylar bilan chiqamizmi, chiqmaymizmi, qanday jang qilamiz, nima qilishligidan hammasini maslahat qilib va undan tashqari Allohdan tinimsiz duolar qilib so'rab, yana savutlarni kiyib, qilichlarni olib, qurol aslahalarini olib jangga chiqardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hozir oldingi darsda aytdik, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda bir qancha qilichlari bo'lgan. Savutlari ham shunga yarasha bir qancha bo'lgan. Demak, qurol aslahalari ham bitta bo'lmagan yoki ikkita bo'lmagan, bir qanchadan bo'lgan, ya'ni sabablarni olingan. Jangga kirilganda, demak, qilich sinib ketishi mumkin, qilich qo'ldan tushib ketishi mumkin va hokazo, demak mana shunaqa ishga yaramay qolishi mumkin. Demak har bitta jangchining bir qancha qilichlari bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu sabablarni ushlagan holatda jangga chiqqan va jangga kirgan. Bu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham demak shundan tavakkulning
komil sifati, komil kayfiyat mana shunday bo'ladiki, oldin sababni ushlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu yerda savutlarni kiyib jangga chiqqanligi bayon qilinyapti. Bu hadisni Zubayr ibn Avam roziyallohu anhu ashray mubashsharalardan bu kishi rivoyat qilib aytadiki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Uhud jangida payg'ambarimiz ustida 2 qavat savutlari bor edi. Bir qavat emas. U kishi 2 ta savutni ketma-ket ustma-ust kiygandilar. Nahada ila sahorati payg'ambarimiz Uhud jangida, bu ma'lumki bu Uhud jangida bo'lgan, payg'ambarimiz Uhud jangida kamonchilarni bir toqqa qo'ydilar va keyin urushga kirishdilar. Urush jang jarayonida birinchi qullari baland kelib mushriklar ustiga g'olib kelib turgan paytida kamonchilar joyini tashlab ketganidan so'ng Xolid ibn Valid o'zining askarlarini hali islomni qabul qilmagan edi. Tog'ni aylanib ko'rib orqadan zarba berdilar. Mana shu jarayonda payg'ambarimizni mushriklardan biri urib otdan yiqitadi va mana shu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yiqilganlarida dubulqalari mana bu ikkita yonoqlari chakkasiga kirib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tishlari sinadi. Va shu yerda hushini yo'qotadi. Ana shu yerda jang maydonida xabar tarqab ketdiki, Muhammad o'ldi. Muhammad o'ldi degandan keyin butun jang maydoniga shuni xabar tarqalib ketdi va musulmonlar shu yerda sarosimaga tushib yengilishni boshladilar. Bir qancha ma'lum bir kishilar Talha, Zubayr, Ali roziyallohu va Umar roziyallohu shunga o'xshagan ba'zi bir sahobiylar payg'ambarimizni o'rab oldilarda, uni Uhud tog'ining ustiga olib chiqib ketishdilar. U qonini to'xtatib davolashgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlardagi sarosimani yo'qotishlik uchun va odamlarni o'zini atrofiga to'plash, jamlash maqsadida harsang tosh ustiga chiqmoqchi bo'ldilar. Mana shu harsang tosh ustiga chiqmoqchi bo'lganlarida 2 qavat savut kiyganligini og'irligidan, savutni bilamiz, juda og'ir bo'lgan, yana uning ustiga 2 qavat savutlari bo'lgan payg'ambarimizni yoki olgan jarohatlaridan ko'p qon yo'qotganligidan yoki toshning balandligidan ya'ni qaysidir bir sabab bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam harsang tosh ustiga chiqa olmadilar. Mana shunda Talhani o'tqizdirdilarda, Talhaning ustiga, orqasiga yoki yelkasiga oyog'ini bosib, harsang tosh ustiga chiqib odamlarga ko'rinish berdilar. Mana shu ko'rinish berganlarida, demak, odamlar payg'ambarimiz ko'rib, payg'ambarimiz tirikligini ko'rib, xotirjam bo'ldilar va payg'ambarimiz atrofida yig'ila boshladida. Endi mana shuni natijasida ular ikkinchi marta mushriklarga hujum qildilar. Ya'ni odamlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning atrofiga to'plana boshladi. Payg'ambarimiz harsang tosh ustiga chiqib tik ko'rinib ko'rinish berdilar. Mana shu yerda Zubayr ibn Avam aytadiki, men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda Talha o'ziga jannatni vojib qildi deganlarini eshitdim. Ya'ni Talha o'ziga jannatni vojib qildi. Mana shu amali bilan bir mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga urushning kayfiyati, urushning borish holatini o'zgartirishda yordam berganligi uchun o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oyog'ining tagiga o'tirib, yotib payg'ambarimizni tepaga chiqib yordam berganligi uchun yoki boshqa bir sabablar bilan ham bo'lishi mumkin. Bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Talha o'ziga jannatni vojib qildi dedilar. Mana shu deb aytganligini eshitganman dedi Zubayr ibn Avam. Ya'ni mana shu Uhud jangining o'zida Talha roziyallohu anhu 80 nechtadir joydan jarohat olgan ekan. 80 dan oshiq jarohat olgan. Va mana shu jangda umrining oxirigacha u kishining bir qo'li shol bo'lib qolgan. Mana jarohat jangda olgan jarohatidan bir qo'li shol bo'lib qolgan deyiladi. Mana shu jangda Talha roziyallohu o'zining badani bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni himoya qilgan. Mushriklar kelib payg'ambarimizga zarba berganda kamon otib u kishiga zarba bergan paytda Talha o'zining jasadi bilan payg'ambarimizni himoya qilgan. Shuning natijasida 80 dan oshiq jarohat olgan va bir qo'li o'sha jarohat natijasida shol bo'lib qolgan. O'sha sabablar bilan ham bo'lishi mumkin, Alloh alam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Talha o'ziga jannatni vojib qildi dedilar. Qabi qala haddasana Ahmad ibn Abi Umar qala haddasana Sufyan ibn Uyaynata an Yazid ibn Husayfa عن السائب بن يزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه يوم أحد درعان قد ظهر بينهما. يعني سائب بن يزيد رضي الله عنه دان هم حدث رواية قلنا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم أهد كنه دا
üstlerde iki kavat soğutlar bugün halatları da kürünüş verdiler. Yani iki kavat soğutunu kiyip Uhud cengi çıkıp geldiler. Soğut hakkıdaki bu babını hem tüketemiz. Bana şu uğrunda. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rasulullah'ını tanıyorsunuz mu? Bu zatının sıfatlarını örgenmekçi misiniz? Onda Rasulullah'ın şekli şemailleri, Kur'an'ı güzel hulkları, ibratli hayat yollarını Şemail-i Muhammediye Türküm derslerimiz orkali kusatıp barayın.